Bilan olmos blok yasash. Mana bu kreativdagi narsalarni ishlatib, albatta olmos blok yasashimiz kerak. Bo'lmasa birinchi qism boshlandi. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Bu birinchi qism albatta. Ketdik. Undan ko'ra qayerga ketaman bu yerdan? Qurib ketsam bo'ladi-ku. La'nati o'xshamadi o'zigina. O'xshashi kerak edi bu. Sizlarga aynan aytayotgan narsam mana bu edi. Mana. Shu o'xshashi kerak edi, o'xshamaydi. O, ko'rinmay qolyapti. Tushib qolishimga salgina qoldi. Uy. Xo'sh, qani bu yoqqa rol. Galim qani endi? Asabimga tegadi. Faqat o'ldirasdi meni. Ana bilan qo'rqaman. Jichcha o'qada olish kerak, jichcha. Tak tak. Nima uchun chiqmayapti? Ha, barq. Qanaqa barq? Ha, ana bu turgan ekan-ku. Xo'sh. Bitta. Yana menga bitta savon kerak. Как раз aynan. Samon ortiqchasi bo'lmaydi. Galimni o'ldirib, konka otlanaman. Bitta yetish kerak. 3 ta nonga yetar ekan. Yana bittagina olsam 4 ta non. Oxirgisi va tayyor. 16 ta arzisa kerak. La'nati, yana yetmadi. O'zi как раз ana bu yoqqa ikkita qoldi. Men tugatmoqchiman-da shuni. Yana o'lim. Yana bitta. Bo'ldi, tamom. Boshqa uslalaring, uylaring. Bo'ldi, tamom. O'nta yetib o'rtadi. Ertaga olib olamiz. Qani u asab buzar galim? Ha, qo'rqyaptim mana. Baraka, asabim buzma. Yaramas. Darrov yo'q bo'ladi. G'ijim. Sabzi olish kerak, sabzi. Bir marta Minecraft o'ynaganimizda video olmagan edim. Вообще olmadi kelgan edi siz bilan. Mana shu yoqlardan yig'gan edi. Strafga umuman olmaydigan narsalarim bor. Qani galim? Bir bitta ham jitel ko'rmaydi. La'nati. Ha, mayli, temirni pastdan kavlayman u. Temir kirkaga temir kerak-ku. Olmosga temir kerak. Temir kirka kerak. Buni qo'ziqorin tagidan kavlay, qani omadim kelib kelar. Bitta kon topsam men xursandman shuni tagidan. Skelet yo'qmi? Pastga. Kon bor manimcha, kon, kon, kon. Va nihoyat. Вообще qop-qorong'i bo'lib ketibdi. Sizlarga yo'l ko'rinishi mumkin, lekin menga вообще qorong'i. O, temir. Temir, temir, temir. Do'konga temir oldim, man ketaman endi. Bo'ldi. Do'konni surish kerak endi. Bir ikkita tosh olaylik pechkaga. Yoki shu yoqqa qilaman. Skelet ovozi kelyapti. Ush. Pechka yetishga hamma narsa bor. Bu tiqir tiqirlayotdi oyoqchalar bilan, singan oyoqchalar bilan asabimni buzib har doimgidek keraksiz qo'yamiz. Endi kutamiz, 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 kutamiz. Va ancha kutamiz, tayyor bo'limi. Nima? 2 dona? Yana kutish kerak. Temirlar tayyor bo'ldimi axir? Qani? Yana ikkita. Nima? Bu qanday ahmoqlik? Maqsadimiz olmos blok yasash. Agar 2 kishi bo'lsa, agar bitta olmos ham yetib ortadi. Bir gal olmos bilan qilardik. Eng yaxshisi bir kishi bo'lsa. Olmos qazmada ishlatish kerak. Bu kirkani, temir kirkani sinsa, boshqasini yasab bilaman-ku. Voy, nima uchun uzaman shu pachoq toshli kirka bilan kavlayman. Chiqdim. Ketdik. Bitta sirli joydan kavlash kerak. O'sha yerdan olmos chiqadi. Man yuragim aytyaptiki, sirli joy. Mana bu yerga qaraylik. Sirli joy. Sirli joy. Menimcha mana shu sirli joy, menimcha. Ketdik. Mana shu sirli joy deb o'ylayman. Ketdik. Sirli joy bo'lmasa, bilmadim lekin. Omadim kelmasa bilmadim. Agar omadim kelmasa, Habib omadsiz deb yozib ketinglar. Agar omadim kelsa, men omadliman. O'sha bitta olmos topsam agar, birinchi qismini tugataman, ikkinchi qismini olaman. Nahotki olmos chiqsa, temirni olish kerak. Ikkinchi qism albatta chiqadi. Sizlar qayg'u bermanglar. Nima? Qayg'u bermanglar. Shunaqa ham gapirish bilan men qo'rqmanglar. Qani, menimcha omadim kelmadi. Yaramas olmoslarim chiqmadi. Bu qanday ahmoqlik? Qani olmoslar? What the? Nima? Olmos chiqdimi o'z oldimdan? What the hell? Olmos! Kanalga obuna bo'linglar. Habibjon omadli deb yozish esingizdan chiqmasa, olmos topdi. Yes! Olmos! Hammaga xayr do'stlar, birinchi qismi tugadi. Xayr.